bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun men sizning e'tiboringizga barcha burjlar uchun 2021-yil sentyabr oyi uchun munajimlar bashoratini e'tiboringizga taqdim etaman. Kuz burj belgilarini muvaffaqiyat uchun yangi imkoniyatlar bilan taqdim etishni va'da qiladi. Biroq kimdir taqdirning sovg'asidan foydalanishga jur'at eta olmaydi. Boshqalari esa doimiy ish tufayli buni sezmaydilar. Qo'y burji. Sentyabr qo'y burji uchun yaxshi hosil keltiradi. Yangi loyihalar va foydali takliflar. Biroq munajimlar bashorati ko'rsatganidek, qo'y burji cheksizlikni qabul qilishga urinmasligi kerak. Faqat to'liq ishonchingiz komil bo'lgan narsani oling. Uning shaxsiy hayotida boshqacha vaziyat yuzaga keladi. Shaxsiy hayotingizda yangi yoqimli davr boshlanadi. Bu eski sherigingiz bilan tanishish uchun ham, his-tuyg'ularining yangi to'lqini uchun ham yaxshi vaqt, deydi munajimlar. Munajimlar bashoratiga ko'ra sentyabr oyida qo'y burji o'zlaridan norozi bo'lishi mumkin. Yulduzlar salbiy his-tuyg'ularni sport va tabiat bo'ylab sayr qilish orqali tashlashni maslahat berishadi. Ish bilan band bo'lganlar uchun oyning 2-yarmi ishdagi nizolar muqarrar. Buzoq burji. Buzoq burjining eng yaxshi vaqti sentyabrda keladi. Endi munajimlar bashorati ko'rsatganidek, malaka oshirish kurslari yoki shaxsiy o'sish bo'yicha trening natijalarini namoyish etish vaqti keldi. Bu oyda ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'lgan yagona narsa bu hamkasblaringizning salbiy his-tuyg'ularidir deb ogohlantiradi munajimlar. Buzoq burjining shaxsiy hayoti yorqin voqealardan xoli bo'ladi. Biroq munajimlar bashoratiga ko'ra bu belgining oila a'zolari hozirgi vaziyatdan juda mamnun. Bu oyda buzoq burjining salomatligi hech qanday e'tiroz bildirmaydi. Egzaklar burji. Kuz boshida egzaklar sherigi va do'stlarining yordamiga muhtoj bo'ladi. Munajimlar bashorati shuni ko'rsatadiki, burjlarning asosiy bilimdonligiga uning energiya salohiyatini uyg'otish uchun jiddiy ish olib borish kerak bo'ladi. Depressiya va befarqlikni qabul qilishga yo'l qo'ymang. Siz an'anaviy hokimiyatingizga tayanishingiz mumkin. Egzaklarning shaxsiy hayotida hech qanday o'zgarishlar rejalashtirilmagan. Biroq munajimlar bashorati ko'rsatganidek, bu belgining vakillari 2-yarmiga bo'lgan munosabatini o'zgartirishi mumkin. Sog'liqni saqlash masalasida shu bilan birga qon va limfaga e'tibor qaratish lozim. Qisqichbaqa burji. Kuzning boshida qisqichbaqa burji o'z hududlarini himoya qilishga majbur bo'ladi. Kimdir munajimlar bashorati ko'rsatganidek, ular chidab bo'lmasligi kerak bo'lgan bu belgi vakillarining fikriga ta'sir o'tkazishga harakat qiladi. Biznes martaba yoki shaxsiy hayot mavzusidagi barcha qarorlarni o'zingiz qabul qilishingiz kerak. Shaxsiy munosabatlarda hamma narsa unchalik yaxshi emas. Qarama-qarshi jins bilan nizolar bo'lishi mumkin deb ogohlantiradi munajimlar. Ish masalalarida munajimlar bashorati bo'yicha qisqichbaqa burji uchun donolik ko'rsatish juda muhimdir. Shaxsiy jabhada qisqichbaqa burji qiziqish obyektini idealizatsiya qilmasligi kerak. U ham siz kabi afzalliklari va kamchiliklarga ega. Ammo sentyabr oyida moliyaviy masalada hamma narsa barqaror. Arslon burji. Sentyabr oyida arslon burjlari hamkasblaridan ham bo'ysunuvchilardan kelgan ma'lumotlarni diqqat bilan tahlil qilishlari kerak. Ular sizni manipulyatsiya qilishga harakat qilishadi. Boshqalar sizning irodangizni bo'ysundirish urinishlariga berilmaydilar. G'azablanmang, faqat ehtiyot bo'ling. Aldanishga yo'l qo'ymang. Bu sizga moliyaviy yo'qotishlarni keltirib chiqarishi mumkin. Ishda munajimlar bashoratiga ko'ra arslon bo'ysunuvchilarini boshqarish va boshqarish kerak, chunki ular
bunga muhtoj. Moliyaviy vaziyat barqaror bo'lishni va'da qilmoqda, garchi ba'zi muammolar paydo bo'lishi mumkin. Shaxsiy hayotda Arson burji hasaddan voz kechishi va sherigiga ularning sodiqligiga shubha qilishga sabab bo'lmasligi kerak. Yolg'iz Arson burjlar yangi uchrashuvlarni kutishmoqda, lekin munajjimlar bashoratiga ko'ra ular romanlarni kutishlari shart emas. Parizoda burji. Sentyabr oyi Parizoda burji uchun ham ishda ham shaxsiy hayotda tinch suratda o'tadi. Munajjimlar bashorati shuni ko'rsatadiki, burjlarning asosiy a'zosi aybdorlarni qidirmasligi kerak. Bu shunchaki tinch davr. O'zingizning martaba yo'lingizni tahlil qiling va muvaffaqiyat qozonganingizda nima qilganingizni ko'rsating deb maslahat beradi munajjimlar bashorati. Yulduzlar Parizoda burjini o'z iste'dodlaridan foydalanib, yangi cho'qqilarni zabt etishga undaydi shaxsiy hayotlarida. Bu belgining yolg'iz vakillari kuzda yangi munosabatlarga kirishni xohlaydilar. Erkin bo'lmaganlar iste'molchining ikkinchi yarmiga bo'lgan munosabatini ko'rsatishi mumkin. Sog'liq nuqtai nazardan Parizoda burjlari kuzning boshida oyoq va oyoqlarga e'tibor berishlari kerak. Jismoniy mashqlar qiling. Tarozi burji. Sentyabr tarozi burjlari uchun sog'liq muammosiz o'tadi. Burj doirasining bosh hakami e'tibor berish kerak bo'lgan yagona narsa asab tizimi. Kerakli va kerakli tiklash usullaridan foydalaning deb tavsiya qiladi munajjimlar bashorati. Sentyabr oyida munajjimlar bashorati ko'rsatganidek, bu belgining ko'plab vakillari yaxshi dam olishadi. Ba'zi tarozilar ta'tilga yolg'iz emas, balki sherigi bilan borishadi. Yulduzlarning aytishicha bu faqat daromadga eng yaxshi ta'sir qiladi. Bu esa ta'til tugashi bilan ortadi. Salomatlik nuqtai nazaridan tarozi yetarlicha uxlashi kerak. Chayon burjlari. Sentyabr chayonlarga kuch bag'ishlaydi. Bu davrda sizning immunitetingiz ko'tariladi. Shu bilan birga munajjimlar bashorati ko'rsatganidek, sayyoralar chayonlar hayotiga yaxshi daromad jalb qilishi uchun zarur shart sharoitlarni yaratadilar. Shaxsiy hayotingizda siz hozirgi sherigingiz bilan ham, agar siz yangi munosabatlarga kirishni xohlasangiz ham, oqlona va ehtiyotkorlik bilan harakat qilasiz. Sizning tanlovingiz to'g'ri bo'ladi, deydi munajjimlar bashorati. Munajjimlar bashoratiga ko'ra, chayon burji bu oyda o'z hayotida ko'p narsalarni qayta ko'rib chiqishi kerak. O'qotar burji. Sentyabr o'qotar burjiga ichki uyg'unlik va jismoniy sog'lig'i beradi. Munajjimlar bashorati shuni ko'rsatadiki, burj davrasining asosiy tadqiqotchisi professional muhitga, g'alabalarga ega bo'ladi. Erkin o'qotar burjining nikohi yoki davomi bilan yangi yoqimli tanishlar bo'lishi mumkin, deydi munajjimlar bashorati. Erkin bo'lmagan O'qotar burjlarining ishlari ularning shaxsiy hayotida yaxshi rivojlanmoqda. Munajjimlar bashoratiga ko'ra, sentyabr oyida ularning shaxsiy hayotida barqarorlik hukm suradi va ular sherigi bilan yangi uchqun paydo bo'lishining barcha imkoniyatiga ega bo'ladilar. Tog' echkisi. Sentyabr oyida tog' echkilari odatdagidan dangasa bo'ladi. Bir vaqtlar burjlar doirasining asosiy ishchi tog'lig'i uchun ishlashni xohlamasligini yozib qo'yadi. Biroq munajjimlar bashorati shuni ko'rsatadiki, siz faol bo'lishingiz yaxshiroq. Aks holda siz haqiqatan ham kasallikni o'zingizga jalb qilasiz. Shuni unutmangki, siz ham dam olishni bilishingiz kerak. Siz taniqli ishchi sifatida charchoq va stressni sezmaysiz, dedi munajjimlar bashorati. Tog' echkining moliyaviy ahvoli ham yaxshi emas. Munajjimlar bashoratiga ko'ra, kuzda bu belgining vakillari o'z mablag'larini ko'paytirmaydilar. Biroq tog' echkilari bunga e'tibor bermaydi. O'zaro munosabatda bo'lgan tog' echki sherigiga ko'proq qiziqish bildiradi. Yolg'iz dunyoga kengroq qarashlari va nafaqat teatr yoki qahvaxonani, balki ijtimoiy tarmoqlarni ham tanishlar platformasi deb hisoblashlari kerak. Qovg'a burji. Sentyabr oyida Qovg'a burji uchun yorqin voqealar o'tadi, lekin hech qanday muammo ko'zda tutilmaydi. Bu davr burjlar doirasining asosiy ixtirochisi tinch suratda yashaydi. Uyda ishlar yaxshi ketmoqda. Moliya sohasida ba'zi kamchiliklar va
murakkablar mavjud. Hozircha uni o'z yo'lida qoldirishni tavsiya etiladi deb hisoblaydi. Munajimlar bashorati. Shaxsiy hayot, oilaviy munosabatlar va do'stlik sentyabr oyida qovg'a bo'lgi uchun faqat zavq keltiradi. Munajimlar bashoratiga ko'ra, hozir lavozimga ko'tarilish va rahbarlik lavozimini egallash uchun to'g'ri vaqt. Asrlikdagi qovg'a burjlar sherigi bilan iloji boricha ko'proq vaqt o'tkazishni xohlaydi. Ehtimol er-xotin yangi sevimli mashg'ulotlarga ega bo'lishadi. Yaqinda munosabatlarga nuqta qo'ygan odam yolg'izlar o'zlariga qiziqish sezadi. Baliq burji. Sentyabr oyida baliq burjlari ma'lum bir kishiga g'azablanish fonida jiddiy energetik impulsni sezadilar. Munajimlar bashorati shuni ko'rsatadiki, maqsadga erishish uchun burjlar doirasining asosiy xayolparasti tajovuzdan kuch olish kerak. Shunda hech kim sizning orzuingiz sari harakatingizni to'xtatmaydi. Shaxsiy hayotingizda unutmangki, siz munosabatda bo'lgan yoki turmush qurgan odam sizdan begonasiz o'tkazadigan yorqin daqiqalarni kutadi. Sentyabr oyida munajimlar bashorati bo'yicha biznes, martaba va oilaviy ishlarning holati baliqlarning faoliyatiga bog'liq. Agar maqsadingiz bo'lsa, nima bo'lishdan qat'i nazar unga intiling. Bu davr mobaynida tadbirkorlar esa tutishlari kerakki, eng yaxshi g'oya amalda sinab ko'rilgan. Yulduzlar baliqlarni sentyabr oyi sarguzashtlaridan qochishga undaydi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.